Bugun 13 may kuni Birlashgan Arab Amirliklarining prezidenti Xalifa ibn Zayd ibn Sultan al-Nahyon 73 yoshida vafot etdi. Bu haqida ommaviy axborot vositalari xabar bermoqda. Ma'lumot uchun Xalifa ibn Zayd ibn Sultan al-Nahyon Amirlikning 2-chi prezidenti hisoblanadi. U 2004 yildan buyon ushbu lavozimni egallab kelayotgandi. Xalifa ibn Zayd ibn Sultan al-Nahyon 2004 yil 3 noyabrda otasi vafotidan so'ng Birlashgan Arab Amirliklarining 2-chi prezidenti bo'ldi. Forbes jurnalining 2008 yildagi ma'lumotlariga ko'ra, u 15 milliard dollarlik boyligi bilan dunyodagi eng boy odamlardan biri bo'lgan va uning oila a'zolarining boyligi 150 milliard dollarga baholangan.